Koronavirus sabab millionlab odamlar uylarda qamalib qolishdi. Televizorni qo'ysangiz ham, internetga kirsangiz ham uyda qoling degan xitobni eshitasiz. Uyda o'tirish insonlarning hayotini saqlab qoladi, ammo ayni paytda millionlab odamlar daromaddan ayrilmoqda. Bizneslar to'xtab qolgan. Bu global manzara. O'zbekistonda esa 10 minglab mehnat muhojirlarining Rossiyadan qaytishi qishloqlarda shundoq ham og'ir ahvolni yanada murakkablashtirishi mumkin degan xavotirlar mavjud. Karantin uzoq davom etsa, qishloqni qanday qutqaramiz deb yozdi kecha Kun.uz nashri. Karantin yana qancha davom etadi degan savol bugun dunyoda eng ko'p berilayotgan savol. Unga oson javob yo'q. Hozircha koronavirusning davosi ham, vaksinasi ham topilgani yo'q. Vaksina eng tez kelasi yil o'rtalarida chiqishi mumkin. Hukumatlar va olimlar qanday qilib kasallik ommaviy yuqishining oldini olgan holda odatiy hayotga tezroq qaytishi mumkin degan savol ustida bosh qotirishmoqda. Yechimlardan bittasi raqamli kuzatuv, ya'ni mobil telefon signallari orqali kontaktlarni raqamli kuzatib borish. Bu maxsus ilova yoki mobil operatorlar yordamida amalga oshiriladi. COVID-19 ning oldingi viruslardan farqi shundaki, ko'pchilikda u simptomsiz o'tadi va virusga chalinganlarni karantin qilishning o'zi kasallik tarqalishini to'xtatish uchun kifoya emas. Ko'pgina odamlar virus tashuvchilari ekanliklarini bilishmaydi ham. Dunyoda koronavirusga chalinganlarning qariyb yarmi aynan simptomsiz odamlardan yuqtirishgan. Xuddi shuning uchun ham olimlar hozirda raqamli kuzatuvga umid qilishmoqda. Oxford universiteti olimlarining aytishlaricha, bu kabi kuzatuv natija berish uchun aholining kamida 60%ining mobil telefonlarida ana shu ilovalar o'rnatilgan bo'lishi kerak. Bu esa yoppasiga kuzatuv degani, ya'ni hukumatlar aksariyat aholining mobil telefonlardagi geolokatsiyaga imkonli bo'ladilar. Xuddi shu holatda hozirgi qattiq karantin tartibini raqamli karantin bilan almashtirish mumkin bo'ladi. Ya'ni siz ijtimoiy masofani saqlagan holda ishingizga borib kelaverasiz, tirikchiligingizni qilaverasiz, hukumat esa sizning qayerga borganingiz, kim bilan muloqot qilayotganingizni telefoningiz orqali yaqindan kuzatib turadi. Singapur, Janubiy Koreya hamda Tailandda aynan shu yo'l bilan virusni yuqtirganlar bilan aloqaga kirishganlar tezda topilib, izolyatsiya qilindi. Natija ma'lum. Kasallik tarqashi tezda jilovlangan, o'lim holatlari kam. Ammo, masalan, O'zbekistonda virusga chalingan bir odam uni o'nlab insonlarga yuqtirgani, rasmiylarga esa ularning kontaktlarini aniqlash uchun kamida bir hafta vaqt kerak bo'lganini ham bilamiz. Hukumat butun kuchni karantinga safarbar qilgan, ammo virus hali cho'qqisiga chiqqani yo'q. Hanuz tarqalishda davom etmoqda. Karantinni esa qachon tugashi noma'lum. Butun dunyodagi trendga qaraladigan bo'lsa, O'zbekiston ham qattiq karantin choralarini uzoq muddat ushlab turishi imkonsiz, ammo ulardan voz kechish epidemiologik vaziyatni nazoratdan chiqarib yuborishi mumkin. Xo'sh, ushbu choralarni raqamli texnologiyalar bilan almashtirish mumkinmi? Biz bu savol bilan Innovatsiya vazirligiga murojaat qildik va hozirda javob kutayapmiz. Sog'liqni saqlash rasmiylari esa hozirga qadar karantinga muqobil biron bir chora haqida gapirganlaricha yo'q. Ammo smart yoki raqamli karantinning boshqa bir jihati bor. Bu uning shaxsiy erkinliklarini cheklashidir. Ekspertlar va faollar koronavirus inqirozi barham topgandan keyin ham hukumatlar aholini kuzatishdan voz kechmasligi mumkin degan xavotirlarni bildirishmoqda. Ayniqsa, avtoritar davlatlarda yoki avtoritar o'tmishi bor davlatlarda. O'zbekiston hukumati ham koronavirus pandemiyasi bois qat'iy choralarga qo'l urishga majbur bo'lgan. Karantin sabab oxirgi 3 yilda bir qadar kamaygan ichki ishlar yoki kuch tizimlarining roli ortayotganini kuzatishimiz mumkin. Aholining katta qismi bu choralarni tushunish bilan qarshi olarkan, Rishtonda kartoshka yo'q deb xabar tarqatgan yigitning 15 sutkaga qamalishi bloger va faollar orasida xavotirlarni uyg'otgan. Jurnalist va inson huquqlari faoli Bahodir Eliboyev Facebookdagi sahifasida o'z xavotirlarini bayon qildi. Karantin qoidasiga zid keladigan barcha inson huquqlarini karantin vaqti tugaguncha eslamaslikka, unutib turishga roziman. Biroq karantin qoidasiga zid kelmaydigan
umuman karantinga aloqasi bo'lmagan inson huquqlari doim hurmat qilinishi tarafdoriman. So'z erkinligi, erkin axborot olib tarqatish huquqi karantin qoidasiga zid kelmaydi deb hisoblayman. So'z erkinligini bo'g'ishda, yosh blogerlarni 15 sutkalab qamashda dejurni moddalar tuzib olishlariga qarshiman. Ma'muriy kodeksning 40-chi va 183-chi moddalari dejurni moddalar bo'lib qolmasligi kerak deb hisoblayman. Mirziyoyevdan avvalgi O'zbekiston o'zining qattiq qo'l huquq tartibot idoralari bilan tanilgan edi. Koronavirus barham topgandan so'ng mamlakatning islohotlardan avvalgi nuqtaga yana qaytmasligi muhim deb yozmoqda G'arbdagi diplomat nashri. Unga ko'ra, pandemiya davrida yangi vakolatlarni qo'lga kiritgan ichki ishlar idoralari ularni saqlab qolishga intilishlari ehtimoli katta. Ehtimol, buning misoli Ichki ishlar vazirligining shu kunlarda normativ huquqiy hujjatlar muhokamasi portalida joylashtirilgan voyaga yetmaganlar hamda yoshlar o'rtasida huquqbuzarlik profilaktikasiga doir yangi qonun loyihasi bo'lishi mumkin. Undagi vatanparvar blogerlar virtual guruhini tashkil etish g'oyasi O'zbekistondagi blogerlar tomonidan trollar fabrikasini rasmiylashtirish urinishi sifatida tanqid qilindi. Yoshlar ittifoqi bu tashabbusga aloqasi yo'qligini aytib chiqdi. Ichki ishlar vazirligi esa hujjat loyihasi qayta ko'rib chiqilishini ma'lum qildi. Xullas, shunaqa gaplar. Koronavirus atrofidagi eng so'nggi yangiliklar uchun YouTube kanalimiz hamda ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizni kuzatib boring.